Uxlab bo'libman, tezroq sabzi ekinlarni yig'ishtirib olish kerak. Qani? Nima? Olmoslar! Men olmoslarim yo'q edi-ku, qayerdan keldi? O, endi men milliarderman. Milliarder emas, billiarderman man, trilliarder. Shuncha olmoslarim bor axir, ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Короче, bu narsalarga ko'p mebellar sotib olaman. Juda ham ko'p narsalar sotib olaman endi. Men boyman. Короче, hozir biz ekinlarni yig'ishtirib olamiz, bo'lmasam. Hoy, qishloqqa nima qilyapsan milliarderni bog'ida? Qoch, yo'qol, chiq ket. Mana shu ekinlarni yig'ishtirib olamiz. Hey, chiq ket deyapman sanga. Milliarderni bog'idan hali bundan ham zo'r fermalar quraman. Ko'rasizlar, kuchayib ketaman. Bu olmoslar qayerdan keldi? Ishqilib la'natlanmagan bo'lsin-da, tilim ham chalkashib ketyapti. Ha, aytgancha sizlar bilan Sarko jigarlar, bugun videoda bir kunlik kunimni ko'rsatmoqchiman. O'tgan videoda ko'rsata olmadim. Qishloqlar ko'tiga tiqdi hammasini. Житель lar. Короче, bugun вообще omadim kelib qoldi. Ishqilib la'natlanmagan bo'lsin-da. Ham shuncha olmos, manimcha 50-60 ta blok bor bo'lsa kerak. Короче, juda ham zo'r bo'lib ketaman endi bu yog'iga. Вообще чётко bo'lib ketadi hammasi. Qani, yig'ishtirib olamiz. Bundan ham zo'r narsalar quraman hali. Uxlab qolibman lekin. Hozir kamonkashlar ham otib tashlasa kerak mani. Jonim ham kam qoldi. Hozir uyga kirib ketaman, tezroq mana shularni qilib qo'ysam. O'zi ham, блин, 6:30da ham turamanmi? Kechki soat 6:30da. Kechqurun shunga yarasha 5:30da uxlagan edim azonlarda. Endi quyosh chiqib turgan edi. Короче, mana shularni oy, otyapti. Otma, qoch, yo'qol, yo'qol. Qoch, ikkinchisi ham bor ekan, tezroq uyga kiray, uyga kiray, o'zi kech tushib qoldi. Tezroq uyga kiramiz. Vah, milliarderning yotog'i. Bundan ham zo'r yotoqlar olaman endi. Oh, yeb olamiz. Qornim ham ochqib ketibdi уже. Xo'p, bularni yeb olsak, ko'chada haliyam moblar juda ham ko'p. Tiritgan hali ham olmaslarim. Oh, mazza endi bu yog'iga. Mazza qilib mebellar, o'zim xohlagan mashinalar, sportkarlar juda ham ko'p olaman. Qishloqni ham, qishloqqa ham ehson qilaman житель larga. Butun qishloqqa 3 ta yoki 4 ta blok ketishi mumkin. Xo'p, ko'p gapirmasdan mana ularni qo'yib chiqib olamiz. Xo'p, buni oldik. Hop, sabzilarni ham ekishimiz kerak. Hop, ularni ham ekib qo'yamiz. Qoch, yo'qol, житель. Qoch, yo'qol. Hop, bularni ekib o'tsak, tezroqlashamiz, tezlashamiz, tezlashamiz. Uydagi мусор larni ham to'kib kelishim kerak orqa tomonga. Hop, tezlashamiz, tezlashamiz. Ana, bitta qo'yib ketibdi, qo'yib qo'yamiz bunga ham. Короче, мусор larni hozir tashlab kelishim kerak. Hozir мусор larni olib olaman. Короче, hozir bu yerdan kirib olamiz uyga. Hop, eshigi yopildi. Ana, bundan ham zo'r eshiklar olaman hali, ko'rasizlar, zo'r uy bo'lib ketaman. Короче, shu мусор larni olib olamiz. Hop, buni olamiz, buni olamiz, buni olamiz, buni olamiz va buni olamiz. Uch popni olamiz. Hop, короче, chiqamiz uyimizdan. Hop, u yopilib qoldi. Qani, yopilsangchi. Qani, ketdik. Nima? Orqadagi uy kimniki? Axir men qurganim yo'q edi-ku. Ha, demak, ana olmos bloklar shu yerdan tushib qolgan. Men bilmayman, mana shu yerda мусор turardi. Axir мусор turardi-ku bu yerda. Uy ham yopishtirib qo'yibdi kim bo'lsa ham. Qani, taqillatib ko'ramiz. Xo'p, kimdir bormi? Hech kim yo'q o'xshaydi hozir bunaqa olay. Qo'lda ochildi eshik. Hech kim yo'q shekilli. Kimdir bormi? Kim u mani uyimni yopishtirib qo'yib qo'ygan? Olmos bloklar? Oh my God! Olmos bloklar! Yana olmos bloklar. Hozir hech kim yo'q bo'lsa o'g'irlab ketaman. Hech kim yo'qmikan ishqilib qalinchimi avvali. U sandiqlar bor ekan, ichida olmoslar juda ham ko'p bo'lsa kerak. Boyib ketaman. Trilliarder bo'lib ketaman hali ko'rasizlar. Hech kim yo'q ekan. Bu hammasi menga endi olmos bloklar erta bilan qo'yib olaman, sirli joyimga qo'yib olaman bu yerni endi. Короче, nima bor ekan sandiqda? Oh my God! Bu yerlarda hammasi tilim aylanmay qolyapti-ku. Hammasi menga. Hammasini olib olaman hozir. Yo'q, tomog'im ham og'rib ketdi. Baqirganimdan hech kim eshitmadimikan? Mer ham ko'rmagan bo'lsin-da, hech kimniki bo'lsin-da, ishqilib, hech kimniki bo'lsin-da, ishqilib, meniki bo'lsin-da. Endi bular meniki bo'lganda zo'r bo'lardi. Agar egasi kelib qolmasa hozir tezda hammasini olib olaman. Agar kelsa, man hech nima qilganim yo'q. Просто uyimni orqasiga qurib olibsiz uyingizni deyman. Manimcha trilliarder bo'lsa kerak bu yerni qurgan odam. Vau, buni qaranglar. 3 ta 4 стак, 3 ta yoki 4 ta 5 ta стак chiqishi mumkin bu yerdan. Manimcha eslasam bitta сундук ka 54 ta narsa chiqadi. Sig'adi. Demak, bittasida 54 tadan blok bor. Bu degani почти 6 стак. Yo'q, 4 стак mi bo'lishi kerak, bilmadim. Lekin juda ham xursandman, sandiqlarni ham olib olamiz. Qaranglar, buni ham hozir bularni ham olib chiqib ketamiz. Короче, 5 стак bo'pti. 4 стак 41 ta. Oy-oy-oy, buni qaranglar, obunachilar. Buni qaranglar, mazza. Bunchalik boylikni oldin ko'rmagan edim. Короче, мусор da baqa tashlasam bo'larmikan? Xo'p, bitta qazib olamiz bo'lmasam. Trilliarder мусор tashlayapti. Hali мусор ham yangi olaman, yo'q, tashlab bo'lmas ekan. Mayli, uyga olib kirib ketaveraman. Eshikni ochamiz. Yopil, yopil, yopil. Ana yopildi. Eshik ham buzilib qolibdi shekilli. Yangi olaman endi. Tomoqlarim qirilib ketdi. Hamma bloklar demak shu yerdan kelgan. Obunachilar, buni ko'ringlar, men trilliarderman endi. Juda ham zo'r bo'lib ketaman endi. Buni qaranglar, kompyuterlar. Bular qayerdan keldi o'zi? Bormidi menda? Yo'q, menda manimcha yo'q edi. Bir стак dan yana. Bir стак dan yo'q edi menda. Bitta mana bu noutbukim bor xolos menda. Ha, mayli, endi qaranglar, obunachilar, endi shu joyiga bittadan like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Короче, buni yopib qo'yamiz. Qaranglar buni obunachilar. Obunachilar, buni ko'ringlar. Arqa uydagi ham egasi yo'q bo'lsa uyda ham o'zimniki qilib olaman, yerto'la qilib olaman. Juda ko'p olmoslarim bor endi. Almazlarga cho'milaman endi. Qaranglar, obunachilar. Juda ham zo'r bo'ldi, obunachilar. Trilliarderman endi butun qishloqni yangilab boraman. Manimcha olmos bloklardan yasab olaman. Manimcha bu ham portlash nima qilmaydi treylardagi. Shu bilan bir kunlik kun ham ko'tiga kirdi. Endi yana keyingi videolarda ko'rsataman bir kunlik videoni. Jigarlar, videomiz tugadi. Videomiz yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.